Assalomu alaykum do'stlar. Siz ATH US kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Premiere'da oynasi va panellar bilan ishlaymiz va o'rganamiz. Bundan oldin kanalimizga obuna bo'ling do'stlar. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Comment qoldiring. Bo'lmasa biz boshladik. Bu yerda ko'rib turibmizki, Premiere dasturini 4 ta oynaga bo'lishimiz mumkin. 1-chi oyna, 2-chi oyna, 3-chi va 4-chi oyna. 1-chi oynada yuqorida e'tibor beradigan bo'lsak, 4 ta hozircha 4 ta panel turibdi. Windows bo'limiga o'tsak, bir necha bizga kerakli panellar joylashgan. Shu panellardan o'zingiz kerakli joyini tanlab olishingiz mumkin. Hozircha buni keyroq o'rgataman. Keling, ushbu panel haqida gaplashamiz. Ushbu panel home videoni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun keling preg paneliga o'tamiz, bu yerdan sequence ochamiz. Ya'ni new item ikonchasini ustiga bosamiz, sequence yaratamiz. 300 karakter full HD. Okay. Mana timeline ham ochildi. Keling bu yerda video olaylik. Media browserga o'tadigan bo'lsak, kompyuterimizda disklarni ko'rsatadi. Bu yerdan fayllaringiz, ya'ni videolaringiz qaysi papkada bo'lsa, o'sha papkani ochib, bu yerdan videolarni ketma-ketlikdan qilib, timeline'ga tashlasangiz mumkin. Keling, bitta video tashlaylik. Shu videoni tashlaymiz. Timeline'ga tashlangan, ya'ni montaj qilingan videolarimizni ikkinchi oynadan ko'rishimiz mumkin, ya'ni ekranda. Preg paneli haqida gaplashaylik. Bu yerda mana videolarimizni tablitsa ko'rinishida keltirishimiz mumkin. Ushbu ikonchani bosib qo'yadigan bo'lsak, yoki bo'lmasa kattaroq ko'rinishini xohlasangiz, ushbu ikonchani bosib qo'yasiz. Yoki bo'lmasa undan ham katta bo'lishi uchun bu yerni yurg'izsak, mana videolarimiz anchagina katta bo'ladi yoki kichraytirishimiz mumkin. Keling, pastga qaraydigan bo'lsak, bu yerda papka ochishimiz mumkin. Bitta papka yaratamiz. Ushbu papkani ichiga kiradigan bo'lsak, mana bo'lmoqchi. Preg'ga o'tamiz va ushbu videolarimizni papkaga tashlaymiz. Mana do'stlar, papka qilib saqlanib qilib qo'yishimiz mumkin. Ushbu bizga ko'p kerak bo'lmaydi, ya'ni bizda ko'pincha montajyorlarimiz to'ylarni montaj qilishadi, ushbu papka ko'p bizga kerak emas. Clear qilib tashlaymiz. Mana do'stlar, preg'dan o'chirilgan video timeline'ga bo'lsa agar, timeline'dan ham o'chib ketadi. Ya'ni montaj qilingandan keyin preg'dagi videolarni udalet qilib yubormang, chunki shuncha nima timeline'ga montaj qilganingiz udalet bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa agar shu hodisa ro'y bersa, buni Ctrl Z orqali orqaga qaytarishingiz mumkin. Mana do'stlar, papkani ichiga kiramiz, videoni bittasini tashlaymiz. Mana timeline ham ochildi. Keling, ikkinchi panelimiz haqida gaplashamiz. Bu media browser. Media browser paneli bizga nimani o'rgatadi? Media browser paneli bu kompyuterimiz disklarni ko'rsatadi. Disk ichida papkalar, videolarni bu yerda ketma-ketlikda ochib, timeline'ga montaj qilishingiz mumkin. Uchinchisi kutubxona, ya'ni Premiere dasturining kutubxonasi hisoblanadi. Ushbu nima internetga, ya'ni ro'yxatda o'tasiz, internet orqali ham Premiere'da ishlasa bo'ladi. To'rtinchisi do'stlar, timeline'ga tashlangan videolarimizni infosi chiqib turadi. Ya'ni keling, ushbu fayl ustiga bosadigan bo'lsak, mana bu yerda sequence 1, ya'ni sequence 1 turi sequence, video turi 300 talik kadr, ya'ni 1920x1080 full HD format, audiosi audio formatda ko'rsatiladi. Pastda esa ushbu mana start belgisi qayerda turishi, mana qayerdan boshlanib qayerga tugashini ko'rsatadi. Pastda qaradigan bo'lsak, bu yerda video qatorlarini, ya'ni turlarni ko'rsatyapti. Keling, mana e'tibor beraylik. Videoni mana tepaga olib chiqadigan bo'lsak, bittaga ko'payadi. Yana bittaga ko'paymasa, yana bittaga ko'payadi. Ya'ni video 5, video 4, video 3, 2 va 1. Videolarni tepaga olish maqlayversak, tepaga ko'taraversak, bu sekin asib ko'payib boraveradi do'stlar. Audiosi ham shunday. Keling, to'rtinchisi effekt. Bu yerdan biz videolarimizga perxod tashlashimiz mumkin, yoki bo'lmasa effektlar grafik ustida ishlashimiz mumkin, yoki bo'lmasa ranglashimiz,
qilmoqchi bo'lsangiz, hozir misol uchun limitriga kiramiz, preset kiradigan bo'lsa, bu yerda har xil lutlar, ya'ni Premiere dasturining tayyor lutlari bor. Bu yerdan biror xil lutni olamiz, mana do'stlar, videoga tashlaymiz, ya'ni rang. Ko'rib turganingizdek, ranglar o'zgaryapti. Ctrl Z qilamiz, orqaga qaytamiz va boshqa bir rangni tashlaymiz. Mana do'stlar, bu yerdan ranglar ranglashingiz mumkin. Tepa chiqamiz. Audio effect o'tamiz. Audio effectimiz audioga, ya'ni bas berishimiz mumkin yoki ingichkalashtirishimiz yoki tunelda ovozini berishimiz va shunga o'xshash effektlarni berishimiz mumkin. Bu yerda har xil Premiere dasturining o'zining effektlari bor. 4-inchisi audio perchod. Audio perchod bu faqat audio, ya'ni MP3lar uchun perchod. Ya'ni muzikani sokinlikdan balandlashib borish uchun kerakli bo'lgan perchodlar hisoblanadi. Keling, bo'lmasa misol uchun bittasini tashlab ko'ramiz. Mana do'stlar, tashladik. E'tibor beramiz mana. Ushbu perchodimiz muzikani balandlikdan asosa pasaytirib tugatadi yoki boshlanishi ham xuddi shunday. Past ovozdan balandlashib boradi. Audio effect, ya'ni audio perchod shu do'stlar. Video effektimizda turli xil janrlar bor, ya'ni videoni xira qilishimiz yoki bo'lmasa rang berishimiz, effekt yoki bo'lmasa keying, ya'ni ranglarni o'chirishimiz, kerakli ranglarni tanlab yoki chorniy beli grafik ustida ishlashimiz mumkin. Pastiga e'tibor beradigan bo'lsak, video perchodlar bo'limi joylashgan. Bu yerda videolarimizga har xil Premiere dasturining o'zining perchodlari bor. Videolarga perchod berishimiz mumkin. Masalan, keling videoni 4 ta joydan kesamiz. Bu yerdan chaos F nafasini beramiz. Mana do'stlar, mana shu tarzi o'zgaradi. Bo'lsa boshqasini yana bitta. Ushbu perchodlarni men ko'chirib olganman. Sizlarga ham keyinchalik keyingi darslarimizda qanday ko'chirish va ishlatishni o'rgataman. Keling, Premiere o'zini perchodlari bilan gaplashaylik. Mana do'stlar, Premiere o'zining perchodlari. Buni muzikaga moslashtirib, montaj qilishda ishlatishimiz mumkin. Keling, keyingi panelimizga o'tamiz. Ya'ni bu marker paneli hisoblanadi. O'zbekistonda ko'plab montajyorlar ushbu paneldan deyarli foydalanishmaydi, chunki bu bizga kerak emas. Keling, baribir shuni shunday bo'lsa ham buni o'rgatib o'taman. Marker bizga nima uchun kerak? Marker videolarni kerakli joyga belgi qo'yish uchun kerak bo'ladi, ya'ni ajratib ko'rsatish uchun. Keling, belgi qo'yib ketamiz-da, keyin o'sha belgini ustidan kesishga yordam beradi. Misol uchun markerni qayerdan qo'yamiz? Markerni mana bu ikoncha, ya'ni add marker M ni bosish orqali uchun marker qo'yish mumkin. Masalan, videoni start beramiz, videoga M ni bosamiz. Mana do'stlar, timeline yuqori qismiga qaradigan bo'lsangiz, avtomatikka o'zi bosish orqali marker qo'yib boryapmiz. Shu markerlarni belgilaganingizdan so'ng har xil ranglarga ajratishingiz mumkin. Keling, markerni ustiga, ikonchani ustiga 2 marta bosadigan bo'lsak, bu yerda name berishimiz mumkin, ya'ni nomlashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam comment qoldirishimiz mumkin, ya'ni o'zingizga kerakli ma'lumotni yozib qo'yishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa rangini belgilaymiz, bu yerdan sariq qiladigan bo'lsak okay tugmasini bosamiz, bu sariq bo'ldi. Endi marker bo'limiga o'tamiz-da, paneliga. Marker bo'limiga o'tganimizdan keyin mana do'stlar, sariq marker ostidagi videoni ko'rsatyapti bu yerda. Keling, qizil rangdagisi, mana bu yerda qizil marker ustiga bosib bosadigan bo'lsak, qizil rangdagi videoni ko'rsatadi. Yoki bo'lmasa yashil ustiga bosamiz, bu yerdan yashil rangdagi markerlarimiz ko'rsatadi. Bu bizga ko'pincha kerak bo'lmaydi, shuning uchun hozircha close panel qilamiz, ya'ni chap tugmani bosamiz. Ushbu panel bizga oxirgi bajargan ishimizni ko'rsatadi. Bu ham ko'p kerak emas, ya'ni Ctrl Z ni bosadigan bo'lsak orqaga qaytarishimiz mumkin. Videolarimizni kesib qo'ydik.
uchinchisiga tashladik. Keling shuni orqaga qaytarish kontrol zeni bo'lsamiz, avtomatik orqaga qaytadi. Keyingi panelga o'tadigan bo'lsak, bu timeline panel. Keling timeline'da yuqori qismiga qaradigan bo'lsak, bu yerda magnet ikonchasi yoki bo'lmasa turli xil ikonchalar mavjud. Ushbu ikonchalarning vazifasi nima? Ushbu ikonchalarning vazifasi shundaki, agar biz ikonchalarni o'qitasiz hozircha magnet bo'lsadigan bo'lsak, bu yerda videomizni o'zi masalan o'zi avtomatik tortadi. Qora chiziqchani ko'ryapsizmi? Sal yaqinlashtirasiz, o'zi avtomatik tortadi. Yo'qki bo'lmasa ikkinchi ikonchamiz ushbu ikoncha videoni audiosi bilan birgalikda harakatlantirishda yordam beradi. Ushbu ikonchani bosib qo'ysangiz, videoni bir xil audiosi bilan bir vaqt o'zida harakatlantirsangiz bo'ladi. Agar ushbu ikonchani olib tashlasangiz, agar yo audioni harakatlantirasiz, yo'q bo'lsa videoni. Sizlarga maslahat, ushbu ikonchani ham yo'q qo'ying. 4-inchisi marker edi. 5-inchisi, ya'ni settings nastroykasi, timeline nastroykasi. Bo'lsadigan bo'lsa, bu yerda har xil nastroykalar bor. Buni ishlash jarayonida keyinchalik tushuntirib ketaman. Keling, 3-chi oynaga o'tadigan bo'lsak, 3-chi oynamizda timeline'ga tashlagan videolarimizni tayyor montajda ushbu oynaga ko'rishimiz mumkin. Timeline'ga, ya'ni tayyor montajlarni ushbu oynaga ko'rishimiz mumkin. Va birinchi oynamiz bu yerda home videolarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun videoni ustiga ikkita bosadigan bo'lsak, bu yerda home videoni mana bu yerda harakatlantirib ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa bu yerdan play'ni bosasiz. Bu yerda videoni tayyor kesib ham olishimiz mumkin, ya'ni belgini bosamiz va kerakli joyigacha ko'ramiz-da ushbu ikonchani bosamiz va ushbu videoni bu yerga olishimiz mumkin. Tayyor kesilgan video home ustida ko'rasiz, kesasiz va ekran ustiga sichqonchani bosib turib timeline olib chiqasiz. Bu juda ham oson. Bu yerda ushbu ekranni rasm olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun ikonchani fotoapparat ikonchasini ustiga bosadigan bo'lsak, mana rasmimizga nomini beramiz, formatini tanlaymiz, ya'ni JPEG formatini tanlaymiz va brauzerdan ushbu rasm qayerda saqlanib bo'lishini ko'rsatasiz va Viber papkani bosasiz. Bo'ldi. OK'ni bosib qo'yasiz. Mana do'stlar, keyingi panelimiz effect control paneli hisoblanadi. Ushbu panelda siz videolarimizni effekti bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Ya'ni misol uchun keling, effect panelga o'tamiz da, bu yerdan biron xil nima tashlaymiz. Ya'ni perxod tashlaymiz. Mana do'stlar, perxod tashladik. Ushbu perxod ustiga bosamiz. Bu yerda effect kontrolga ko'rsatadi. Xohlasangiz ushbu perxodni mana nastroyka qilasiz. Tayyor perxodni xohlagansiz, nastroyka qilasiz pat muzika. Effekt kontrol bizga effektni kontrol qilish, ya'ni effektni boshqarish ustida ishlash uchun kerak ushbu panel. Bu panel eng zarur panellardan bittasi bizga. Keyingisi audio mixer, ya'ni ushbu panelimizda audiolarimiz ustida ishlasak bo'ladi. Xohlasa pasaytirib eng tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsak, mana do'stlar, pastga qarang, audio avtomatik o'zi bosib, eng olib tashlasak bu yerdan ham yo'q bo'ladi. Shuning uchun bu panelimiz ham ko'p bizga kerak bo'lmaydi. Shuning uchun close panel qilamiz. Media data. Ushbu panelning vazifasi bizga videolarimizni tayyor informatsiyasini berib oladi. Ya'ni videoni ustiga bosamiz.
level, ya'ni rang ko'p, nomi 3991, ya'ni fotoapparat ishlab nomi beryapti. Media turi movie, frame, ya'ni sekundiga nechta kadr, 300 talik kadr. Media start kim ko'rsatadi? Tugashini ko'rsatadi. Nasib nimalari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Ushbu kanal bizga video haqida ma'lumot beradi. Ya'ni svoystva deyiladi. Bu panel bizga ko'pincha kerak emas, plus panel emas. Va uyimiz bo'limga o'tamiz. Keling, bu yerdan bizga kerakli panellardan yana bittasi Essential Graphic panel. Bu panelda turli xil animatsion tekstlar mavjud. Ushbu tekstlarni biz video mobaynda qo'llashimiz mumkin. Keling, bitta tekst tashlaymiz. YouTube'ga qo'yamiz. Mana do'stlar. Tekst tashlandi va tekstni o'zgartirishimiz kerak. Tekstni qayerda o'zgartiramiz? Ustiga bosasiz, edit bo'limiga o'tadi. Bu yerdan tekstimizga nom berasiz. Misol uchun tekst ustiga 2 marta bosadigan bo'lsak, nom berishimiz mumkin. Hozircha bu tekst bizga kerak emas. Animatsionni tekst olaylik. Keling. Mana do'stlar, har xil tekstlar, animatsionni tekstlar mavjud. Premiere Pro dasturining o'zini animatsionni tekstlari bu. Bu panel ham bizga kerak bo'ladi. Shuning uchun biz bo'lib o'tamiz va bizga yana bir kerakli panellardan bittasi Lumetri Pro panel. Ushbu panelda biz videoyimizga rang berishimiz mumkin. Keling, panellarni pastga tushadigan bo'lsa, bundan videoni ko'rib atrofini qoraytirsam bo'ladi. Color mana ushbu color bo'lsa, tusiga bosib qolsa, bu yerdan hammasini ko'rib turamiz. Hozir qarab turamiz. Lumetri Color panelini yana bir o'ziga xos jihati borki, eng pastida ikkinchisini tanlaydigan bo'lsak, bu yerda har bir rangni, ya'ni kadrimizda, ya'ni videoyimizda bor rangni faqat yashil bo'lsa, yashil, faqat yashil rangni o'zgartirishimiz mumkin. Yo'q bo'lmasa, ko'k rang qatnashgan bo'lsa, faqat ko'k rangni o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun, keling, yashil rangni ustiga bosamizda, pastga tushamiz. Bu yerdan faqat yashil rangni o'zgartiramiz. Daraxtlarga e'tibor bering, mana ko'kartirsa ko'kardi. Hozirgina yashil qo'shamiz. Yashil tanlab ko'rasizlar. Yo'q bo'lmasa yashilni tanladik. Yana yashildan sal to'qroq yashil o'zgarmadi. Misol uchun mana bu yerda rang plus bosadigan bo'lsa, o'sha ustiga bosamizda. Bu yerda tanlab bosadigan bo'lsak, maydon ham o'zgardi. Sal yaqinlashtiramiz sizga aniqroq ko'rinishi uchun. Pastgachamiz. Bu yerga e'tibor bering. Ctrl Z ni qaytarish orqali rangni o'zgartirish mumkin. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar rangni. Bu yerda rang plus ikonchani bosamizda ushbu maydonchaga olib kelib belgilaymiz. Mana do'stlar, o'zgardi. Bugungi video darsligimiz shulardan iborat edi. Kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.